tovar belgisi bu bir tadbirkorning ikkinchi bir tadbirkordan yoki bir yuridik shaxsning ikkinchi bir yuridik shaxsdan o'z tovar belgisi yoki xizmat ko'rsatish belgisini farqlaydigan tovar belgi hisoblanadi albatta tovar belgisini olish uchun adliya vazirligi huzuridagi indiviktual mulk agentligidan guvohnoma olish talab etiladi guvohnoma olish muddati umumiy xalqaro normalarga asosan yetti oy deb belgilangan va shuningdek yuqorida aytib o'tgan qirq to'qqiz o'n beshihi son qarorga muvofiq tezkor ekspertiza ham joriy qilindi ya'ni uch oy muddatda ham qisqartirilgan muddatda olish mumkin bo'ladi tovar belgisiga tovar belgisini maqsadi tadbirkorni o'zini brendini o'zini bozor bozorini yaratish va o'z sifat belgisiga ega bo'lish tovar belgisini olish bo'yicha guvohnomai amal qilish muddati qonunga asosan o'n yil muddatda belgilangan ya'ni o'n yil muddatda bu amalda bo'ladi va tovar belgisi egasi uni uzaytirishi ham mumkin o'zini arizasiga binoan uzaytirib boradi uni himoya muddatini ya'ni yangilanib boradi agar unga o'sha muddatda qo'shimchalar kiritishi o'zgartishlar kiritishi mumkin bo'ladi tovar belgisiga misol uchun mana aytishimiz mumkin aytaylik hammamizga ma'lum bo'lgan brendlar bor mana nik masalan adidas bular tovar belgilari hisoblanadi yoki xizmat ko'rsatish belgisiga hammamizga ma'lum bo'lgan mana kfc yoki macdonalds bular xizmat ko'rsatish belgilari bular dunyo bo'yicha bu tovar belgilarini juda o'rni katta chunki tovar belgisini o'zi orqali ham tadbirkorlar daromad ko'rishi mumkin ya'ni franchizing franchiyzing shartnomalar tuzish orqali ham turli butun dunyoga tovar belgisini xizmatini sotish mumkin bo'ladi tovar belgisi bu albatta bu intktmul obyekt sifatida dunyo miqyosida katta o'ringa ega tovar belgisi yakka oddiy va va murakkab shaklda bo'ladi oddiy shaklda bu so'zlar ko'rinishida bo'lishi mumkin murakkab shaklda esa turli ranglar va buni jamlanma tovar ko'rinishidagi tovar belgilari hisoblanadi bunda ranglar uyg'unligi shakl so'zlarga hammasiga alohida alohida himoya olinadi agar tovar belgisini oddiy tartibda topshirganda bu rangsiz sifatda yakka tartibda qabul qilinadi agar uni jamlanma ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa butun ko'rinishiga shakliga olish mumkin barcha ranglar uyg'unligiga bu jamlanma tovar belgisi deyiladi